Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli körülmeler. Haptelik muhim haberle programımızın görüşünlerini karşılayalımız. Ben Abdullah Yılgun. Kadirli körülmelerimiz bugün 2022 yılı 25 yılı kabir yekşembe. Her yekşembe günü ettiğinde bir hapti ceryanda meyli vatimiz Şarkı Türkistan'a daha kadar bulsun. Veya ki dünya gün dertifizdeki en muhim haberlerini kıskı analizliğe şekilde huzurunlığa sunup kilovatimiz. bu həftə e, cəryanını buлып ötən işləri bir göz yuritib ötəyəli. Aldı bilən qısqa mövzuları, xəbərlərimizin mövzularını görüb ötəyəli. Yaponiya Xitayını ən çox xiris də bitdi mövzulu xəbərimiz buldu. Şunaqla Amerika Tayvanı 10 milyard dollar hərbi yardım ilə təminlədiyi mövzulu xəbərimiz var. Və yenə bir Uyğur amaldar təqsir edildi mövzulu xəbərimiz. Şunaqla Süleyman Soylu Uyghur kırındaşlarımızla devamlı kucak açımız mazulü haberimiz buldu ve Amerika Suudi Xtay şirketinin ailesini red kıldı haberimiz. Şimdi akla Xtay Birma Müslümanlarının kırıgınçlıktan kurtuluşuna karşıturdi mazuluk haberimiz ve Türkiye Xtay'nın BDT'deki vekilini katı ayıpladı mazuluk haberimiz ve Xtay'da virüs sebeplik küllük ölgüçülerden sani beş man gıyatken bu işe mümkün. Mavzulu haberimiz. Ve İstanbul'da şehitler keçisi paaliyeti ötküzüldü. Mavzulu Katarlı haberlerimiz ne? Sunumuz, ondak da bir baş, bir baş kirip kestek haberimiz ya. Birinci haberimiz, Yapunya, Hıhtay'ına en çok hırsızda bir kitti. Mavzulu haberimiz. Kadirli körülmelerimiz elbette her hafta dikidek e, Yapunya'ya Ötken hafta onu aldı da mı? Aldı dedi ki, abli haberimizi yani uyg'urlar haqidabi qaror ma'qullaganligini va bu e, davlat mudofa hamhotini ham ko'paytirib xitoyninki kun soli kuchyotgan bu hirisia taqobiltirish uchun e, qadam tashlaganligini biz bagani bu shuni e, jumlasidan shuni e, to'liqlaydigan bir xabar fransiya xabar e, fransiya radiosida berildi bu xalqaro radiosni xabarda yaponiya hukumati 16. oltinchi dekabr kechda o'tkazilgan ichki kobent yig'inda tuzis kirgizilgan tashqi ishlar e, va bexatarlik siyosiy ko'rsatmasi bo'yicha davlat bexatarlik strategisi qatorli uch bexatarlik hujjutiga tuztish e, kirguishni tamomlaganlii bildirildi bəcə mazkur bexatarlik hujjutida yaponiyaning qayturma zarb berish iqtidori dushman bosiga hujum qilish iqtidori va yiroq musofilik bosh qurildigan bomba bo'lishni ishqa oshirish ya'ni yaponiyaning o'zining yiroq musofilik bosh qurildigan bombasi bo'lishi diyen bu katarlık ıı, ıı, kanunla ise tamamlandı. Müdafiye iktidarını küçüğe yetiş için, 2023 yılından başlayıp, 5 yıl içi olan müdafiye çıkımı 43 trilyon yeni yet küzüldüğü bulup, ücretli iktidarının her bir hareketleri kelgüsüdeki en çok hırs yapın ya üçün de bir kitildi. Bildirilişe, bir hatarlık ücretinin tüzdülüşü çokum, Tenkitki uçuraydıgan bulup yapın yani ki bu darajada kun sai kuchayyotgan davlat mudofaaviy xatarlarga siotgan mablag'nig kuchayishi bu cho'qim tanqidga duch kelgan bo'lib chunki yaponiyani ichidau chunki boshqa sirtqi burungidek yaponiyaniki hujum qilish ahvoli bo'lishi mumkin degandek qaraydian bo'lganligi uchun bu tanqidga uchraydigan bir yuksilish ya'ni harbiy sohaga bunchalik kuchlik mablag' siish maslisida deb qaralgan bo'lsii shu chunki e, yaponiya urushdan buyun buyam izchil davom qilib kelayotgan yaponiyada alohida mudofiya huqmiinan faqat namdi qolganligi bildirilgan bo'lsiu lekin yaponiya bosh vaziri fumiokishida e, kabnet yig'inida keyin o'tkazilgan axborot e'lon qilish yig'inda Niyə üçün buçilik çox məbləğ səlissinin kerak ikənliyi bu günkü Yaponiyada bunu texamilə çəkəndirib müdafiə iqtidarını güclədtirishinin əhmiyəti və maliyyə xamçıotu haqqında düşüncə bərgən. Kiyodo agentliğinin xəbər qılışı qayturma hücum qılış iqtidarı məsələsi məsələsi haqqında hüccətdə Yaponiyanın qorunluq hücumğa uçurğanda çöküm zərur bilən ən tövən tədbir sübütdə quç işlətishinin üç çöng şərtini əsas qılğan asos qilib harakat qildiganligi bildirilgan Shundaqla hujumdan mudofaaish uchun zurur bo'lgan eng to'van tuban tadbirto'turib qo'yilgan hujumdan mudofalanish va inkos qayturishda Amerika bilan hamkorlashish bu masalada chuqur Amerika bilan zich holatda hamkorlashish kerakligi ham bu qonun loyihada işte ta'kidlangan xo'sh ikkinchi xabarimizga kelsak amerika tayvanni 10 milliard dollar harbiy yordam bilan ta'minlaydigan bo'ldi mavzuliq xabarimiz ha, qadrli e, ko'rmadirmiz biz o'tgan e, aftami e, mu xabiz albatta kundalik xabarlarimizda buning o'xshash barlik berib o'tamiz. barliq shu Amerikaning kelgusidagi harbiy davlat mudofaa hamkotini yuksak bir shaklda ko'paytganlikka aloqador xabarni bizb Bu texn təfsil alətə şu qanunla istə tilə gəlinən Tayvan nətihimək bunun diki aldığımız 5 il ərzində küçəyidiş onu hərbi cəhətin qollaş ə, məsələsi tilə gəlinən bir xəbər Amerika avazının xəbəri də verildi Amerika qonaş palatası 15 iyul 201 keşdə yəni maliyyə müdafiə çıxımı qanunla isin məqullab parlament azadları bu qanunla isın 5 proyektlik binanın Amerika ordusunun texnini küçəyidiş üçün mühim paylıq bilan təminləyidiganlıqını Çünkü biz e, diyen top. Hatta Trump telem, telep kılgan, parlamentin e, telep kılgan iktisadi mə, 45 milyar dolar artık şekilde tesliğli Şu şekilde, güçlük bir şekilde deyemdi. Bu şu kanun layısının içi de Tayvan'da mı? Hıhtay'a karşı Tayvan'da ciddi şekilde e, kollaş. Aldığımızdaki 5 yıl içi 10 milyar dolar her bir yerden bile temirleydi kalıqını.

ə peşə meydana 83 əvazın qulluşu 11 əvazın qarışdırışı ilə məqullandı. Bu qanunla isə prezident Cəbaydin bu ilin 5-də oturur qoyğan Abayman digəmində hərbi xamçı tələb edən 45 milyard dollar artıq şəkildə təsdiqləndi. Xoş, yəni bir xəbərimizə kəlsək, yeni bir Uyğur ameldər təhqir edildi mövzulu xəbərimiz qadirdə görmədərmiz. Əlbəttə bu türdiki xəbər çıxqa vaxtımızda

har qanday uyg'ur bilish kerakham nurg'ullar o'tdi bizning davrimizda bizning ilgarkilarni davrda nurg'un xitoyga e, amaldorlik e, qilgan nurg'un kelgan e, uyg'urlarniki bir shaklda yo'q qilinganli hammamizga ma'lum bir masala atalmish bu kishi bo'lsa atalmish uyg'ur abui adliya nazorati adliya nazorati partiya ko'misining muavin sekretari va naziri qorxuq əməldar Anvar Sid intizamğa qılaplıq qilish bahanası ilə təhqirul məktəbə deyilən xəbərimdir. Bu xəbər Şinyanqezdən 18 dekabrdakı atılmış Şinyanqezdən 18 dekabrdakı xəbərdə verildi. Atılmış nazir, yəni adliye nazirli naziri partiya komtumuav sekretarı nazir Anvar Sid intizamğa qanunğa qılaplıq yani, qilishə. Xitayın deyətqini bu uca de. Nəmilərni başqa işləmə albatta biz bilməyimiz. xitoy davomli holatda maashundoq uni qildi buni qildi deb bu bundan ilgarki yillarcha butun umrini xitoy kommunist partiyasiga otigan shuning barliq xizmatlarini qilgan har qanday yuqori darajalik bir iryaia kelgan amaldorlarning hammasini mashundoq yo'qotib kelganligi hammizga ma'lum axborot vositarda xitoy axborot vositaida qo'richoq amaldor anvar seidning tashabbuskorlik bilan o'zini ma'lum qilganligi ilgari tushrilgan bo'lib navbatda u atalmih shinjon yg'ur abdumurolv intizom tekshirish ko'mitasi reviziya ko'mita tarafidan intizom va reviziya jihatdan takshirilmoqda ekan o'zini ma'lum qilibdimish xitoy naqadar usta buninga ilgari masalan shu yolqun ro'zibahinjon universitetiga tutilib ketgan nurg'un o'qitquchilar yozuvchilar osh videolam shlai o'zini ixrori biz xitoy o'zi besib yillarcha o'qitgan kitoblarni ham shu shunimi bahoni qilib turib o'z toqatinia qaramay o'sha o'qivuchilarni biz zaharligini to'xtab a shu pishqadam o'qituchilarnii uolarni qanchalik majburlangan shaklda deganligi hammmizga ma'lum bir masala shu amaldarniki anvar seyitniki qisqa bir nimasiga qarasak bir mig to'qqiz yz otmish to'rtinchi yil o'n uchinciada 84 tukiston to'qson ayevida қытай sakson to'rtinchi yil to'qqizinchida xitay kompartiyasiga kirgan ilgari keyin bo'lib to'qson aylik partiya doimiy hay'at a'zosi muavvin sekretariy avat naylik partiyam sekretary naiylik sotning sotchisi bo'lgan u endi aqsus shaharlik partiyamuabin katibi va shahar boshlia bo'lgan Aqsu rayonluq məmuri işxanasının müavin komissarı, Aqsu vilayətlik komitənin üzvəsi, Əməli xidmət bölümünün müdiri, birlik səbəb bölümünün başçılığı bolan, 2018-ci ildən başlayıb 2018 təyin edilmiş, Şinjan Uyğur Avtonom rayonluq ədliya nazirinin naziri, şundaqla təyin edilmiş Aqnum rayonluq zəhərli çəkimliklərin çəkiləcəyi idarəsinin siyasi komissarı bolan. Demək, məşu xilmi xil yəladə Xitay'ı illərdən buyn xidmət edən bir şəxsinkə bugünkü gündə Aşyu Xitay dəvət edən bu sabablimu shaklda yo'qii demak bu albatta aslida e, shar turkistondagi butun har qaysi sohalarda xizmat qilayotgan e, birli kalgan amaldorlarnin hammasi yisqilishi bilishi kerak bo'lgan bir muhim nuqtaamda afsuski o'zining oldidagi yo'qitilgan e, nurg'un xizmat e, yo'qitilganlardan ibrat olmay yana o'xshash sodiqlik bilan xizmat qildiganlar chiqib turd ekanamdi afsuslanarli bir ish xo'sh yana bir xabarimizga kelsak sulaymon so uyg'ur qi davomli quchoq ochamiz mavzuli xabarimiz 18 dekabr kuni xalqaro ko'chmanlar kuni munosabati bilan e, turkiyada e, turkiyadagi bir qancha ministrlikni biriga birlikda uyushtirishi bilan anqarada o'tkazilgan bu uchrashish uchrashgan xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligiga tashkilotlar birligini raisi hidoatulla og'uzxon boshchiligidagi bir hay'at sharq turkistonlik uyg'urlar vakolitan bu yig'inga ishtirok qildii faoliyatda so'z qilgan ichki ishlar ministri sulaymon so bu yerda albatta biz uyg'ur qarindoshimizga nurg'un ko'chmanlar masalasini tilg'a ilib alohida uyg'urlarniam tilg'a elib biz uyg'ur qarindoshimizga davomli quchoq ochaymiz dedi u so'zda biz sharq turkistonniki zulmdan qachib kelgan e, zulmdan onadulua qachib kelgan uyg'ur qarindashrimizga quchoq echvatimiz bundan keyingi kunlardami uyg'ur qarindoshimizga davomli quchoq ochishmiz degan shaklda so'z qildi hamdi bu qaimni uchirishda albatta e, bizning masliimizni hayat ya'ni boshchiligidagi hayat e, ichki ishlar ministri ko'chmalar idorasi raisi başka münasibetlik organlarının rehberleri bilen e, bu yığın münasibetle görüşüp sökbetleşken ve Türkiye'deki uzun müddetlik ikamet, e, kıskı müddetlik, insani ve başka türdeki ikamet yaşamak Uygurlarının ki hazır ki ehvali, e, mevcut ehvalini tilgelim. Muşu türdeki ikamet dikilerinin hemisinin Türkiye kuralıkla, girajlılıkla, kubul e, kıskı müddetli nurgun, e, hazır mı nurgunlarından va nurg'un sha turkistonliqniki e, grajdan bo'ldiganliqa masalasinima e, bu xushxabarnima oan shun antaliyadaki ba'zi yashayotgan shu yerdagi qarindashimizga e, e, iltimos chaqiriq availgan bo'lsini yanir qubul qilindia degandek e, bu iltimosqa bu chaqiriqqa e, ijobat qilinmay ya'ni kammay kelib e, iltimos qilmaganlini bu masalani tilga olgan bu ko'rishdi işte. shunlan tashkilotlar birligimi aloyidi bir bayonot e'lon qilib shu turkiyada yashayotgan bo'lib antaliyadagi qarindoshlarimizga bu chuqur jiddiy shaklda uchur kelgan hamon berib surishtiishni qilishini uoli iltimos qilishini bildirdi va shunaqashu nurg'un patyqinda nurg'un qarindoshlarimizniki har xil sababdan to'xtab qolgan bu hal noi haqida bir bi bergan bo'ldi bo'l xo'sh

bu ariz rad qilingan amerika federativ ariz yetishtirish suti 20. dekabr xitoy telegraf sheriktinin arizini rad qildi amerika ovozi berildi bu xabar vashingtondiki federativ norozilik ariz ishiri sotnig 3 sotji haiti xitoy telegrafiy ya'ni amerika qit'asiniki xitoy telegraf sheritining bu yil birinchi oyda amerika federativ xabarlasho e'lon qilgan sudi cheklamasi haqidagi arizini rad qilgan bu yani, Федератив xabarlashish ya'ni amerika federativ xabarlashish komitetningi raisi jessika ruinosl xonim sudnin federativ xabarlashish komititni fikrini saqlab qolish uchun chiqargan qarorini maqtab ya'ni xitoydan keyin rad қарарына ilgarki qarorni saqlab qolgan bu qarorni maqtab bu qaror davlat bexatarlik organlarining taktifiga asosan chiqarildi taktifda xitoy telegraf sherikinin amerikadagi bu xitoy telegraf sherikni amerika tijoratini xitoy kompartiyasi qo'llagan buni keida xitoy kompartyasibr bu b normal bir shirkat emas bu xitoy kompartiyasi qo'llagan tor <laughs> harakati xitoyni nurg'un fursatlar bilan ta'minlaydi deb qaraydi ya'ni kompartiya rejimini bu fursatlar iqtisodiy josustlik buzg'unchilik va amerika aloqasini xato yo'lishiga yetaklashni o'z ichiga oldi degan shaklda so'z qoldirandi unundan boshqai amerika federativ xabarlash koiti yana birlashma xabarlis shirkiti xitoy telegraf shirkiti tinch okean tori shirikti va uning amerikadagi qarmiomnet usalc e, tijorat ijozatnomasini bekor qilgan buni lekin buyerda saa xizmat yo'q degan shaklda bu telegraf shirkatlarnin ba'zilari ya'ni yuqoriti o'tgan ilinib o'tgan u shirkatlarni ba'zilari amerikada uzun yildan buyon tijorat qilayotgan shirkatlar bularni ijozatnomasini bekor qilgan xo'sh yana bir xabarimiz kelayli xitoy berma musulmonlarni qirg'inchilikdan qutulishiga qarshi turdi Қытайдан, xarmiz бір xitaydin xitaydak bir бір bundan boshqa bir muomila bunudan boshqa bir harakat kutilmaydi albatta bdt xavfsizlik Берма berma harbiy hukumatini puaaqartilgan zo'ravonlikni to'xtatish haqida кем uchraydigan qaror harbiy hukumatni fuqarolarga qortilgan zo'ravonlikni to'xtatishga chaqirgan ammo bu majlisniki doimiy a'zo bo'lgan ham beto qilish huquqi bo'lgan xitoy va rossiya bu qarorga izchil qarshi turib kelgan bunamerika vazni xabarda berildi bu, oduma, bu nimedima, alqa, amerika de il, mi, xabar <coughs> amerika tashqi ishlar ministri antoni blinkin mazkur qarorni berma krissini hal qilish ve her bir hükümetin fukraları kartılgan bastırış ve zoravallı kılmışıgı hatimi biliş üçün taşlanan muhim bir kadem hikayeliğine etkan. Geçir <coughs> onlar. Bildirilişe bu karar Xavuslik Kıyanşı'nın azı 15 dövlət işçiden 12 azanın kollab beylet taşışı neticesinde makullanan bulup bu kararga alakadar teklifini Angeliya hükümeti sunuğan. tashlifni belat tashlash davomida ya'ni tashrifga bilet tashlash davomida bu qaror berma musulmonlarga chet elda ham bo xitoy va rossiya va hindiston huquqidan voz kechgan demak bu shaklda yaqinqi yillardan buyon hatto shu xabarda berilgan xavfsizlik kengashida rad qilish huquqi bor xitoy bilan rossiyani to'sqinliki sababli nurg'un masallaniki shu harbiy siyosiy o'zgarish masalalar bo'lsin bermidagi harbiy siyosiy o'zgarishga qarshi jazo qarori maslasi bo'lsin shularnin hammasi ma ma'qullanilmagani xitoy va russiyaning davomliholati qarshi chiqishi sababbidan birlashgan davlatlar tashkilotining bermanin kishilik huquq ahvoli to'g'risidagi alohida doklatchisi tom anderves bu yil 22. fevral tavsiliy doklat e'lon qilib shu xitoy va roussiya haqida shu nuqtani aytim muhim xitoy bilan rossiyani berma armiyasiga 2018 yildan boshlab yetib bergan qurollarning tizimligini turg'izib chiqqandi bu ikki davlat 2018-dan boshlab qaysi qaysi qurollarni yetib yetib berdi, berdi. qurallarnixitoy bilan rossiya sotgan qurollar uara hujum qilish va bostirish uchun ishlatilgan. ishlatilganberma masasi masalasi qarindashrimizniki totqan tatqan o'qadar echinishliq sürat olsun, mail, video olsun, köy bu bulması gerekendi. Uyadım şu vakşi, bu her bir ki bu cinayetçilerin aksı da Xtay'nın katı kollavat bir mesele mesele mesele. Şu an onun karşı elindiğin kararlığı mı? Yani karşı çıkıdık Allah, ve Rusya'dan ibaret ıı, diktatör rejimle. Hoş, yeni bir haberimiz gelelim. <coughs> Türkiye Xtay'nın BDT'deki vakilini katı ayıplı diye

xitoyni aljisi qilganligi uchun n kuchli bir javob bergan buyerda turkiyaning birlashgan davlatlar tashkilotida turishliq doimiy vakili feridun sinirli o'g'li turkiyaning suriyadagi bo'lguncha terrorlik tashkiloti pkk ypg qarshi kurashida ayblagan xitoy vakilini qattiq ayiblab noroziligini bildirgan endi bu yerda bu xitoyniki gapiga qaraylik xitoy deydiki yerda

Şunun bile sinirli oğlu dedi ki, hiç qandaq bir devletin terörlükü karıştırış görüşümüz hakkında de bizde deriz ötüş hukuku yok. Bugün biz çigralarımızın çigiral, çigra, ve halkımızın kogdaş çariyanda ne mi kılıp ne mi kılmaydı Allah'ımız gerektiği hakkında gəp satıdığalarının, gəp satıdığalarının dedi. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin terörlükü karıştırış iradesinin ilgirgeki karıganda teximi küçlük ilgirleydi Allah'ını sinirli oğlu. turk xalqini qog'dash va chigra bexatarlikka kafolatlik qilish uchun davomliq zurur qadamlarni tashlaydi bugun bir turkiyani mayli harbiy sohada o'zininki e, bevosita sh yarlik ishlab chiqarayotgan e, bo'lsin tankilar bo'lsin bu sohada kuchlik shaklda taraqqiy qilishi ukraina urushini masalalaridai kuchlik shaklda Türkiye'nin yardımının uyarı boğallığı, Azerbaycan meselelerimiz rayında hem ciddi bir aram bulvatı da hem de düşmanlar, Türkiye'nin düşmanları. Bu sebke elbette Hıhtay'ımı devamlı halette biz e, bilgendek. Yani Türkiye'nin müşündek pat pat bizimle, lavuz geplerini kıpkıydı hem lakin de. Lekin derhal şu hemen tekkisini yapkıydı hazır geçe. Hoş. xitoyda virus sababli kunlik o'lguvchilarni soni bashman qila yotgan bo'lishi mumkin mavzuli xabarimiz albatta biz bu masalada xitoynin davomli holatda haqiqatni ushurdi kundlik xabarrmiz bo'lsin ta'kidlab kelyapmiz xitoy dunyomi ham bildi bu masalani har qandaq maslda bir sonliq ma'lumot bergan bo'lsa xitoy ya'ni yuzni bir bir ko'zbir g'alliqini bil buni xitoyni e'lon qilyotgan shu soxta ma'lumotlarga ko'ra analiz qilgan nurg'un organlar taxmin qilib analiz qilib yakunlagan bir xabarham o'tgan hafta bir xabarni angliya sog'lomliq soliq ma'lumot shiriktih xitay ta'minlagan rasmiy soliq ma'lumotlarga selishtirib turib analiz qilib navbatda xitoyda har kuni besh mingdan ortiq odam virus sababli o'lib ketgan bo'lishi mumkin degan bir yakunni chiqargandi bu organ Amerika vəzinin xəbərdə verildi bu xəbər. Amerikanı bazı qələn bu şirkət Xitayının rayonlara bölüb elan qılğan salıq məlumatlara əsaslanğan model arqalıq növətli Xitaydakı gündəlik virus bilan yuqumlunış ahvalini, yuqumluğunçunun 1 milyondan aşırğanlıqını yekunlğan. Bu EIRFINETinin bəyanatıda bildirilmişə şirkət mölçərləğan salıq məlumatlar Xitay dairələrinin salıq məlumatları bilan səlişdirilğan bulub doirlar ya'ni xitoy e'lon qilayotgan doklatda bir hafta ichida virus bilan yuqumlangan bir ming sakkiz yuz nafar odam ichida yetti odam o'lgan xitoy e'lon qilgan bu shaklda har bir shahar yea butun xitoy o'ziyadimanda bo'ldgan shuni hisoblab turib chiqargan yakun dunyo sahiya tashkilotining bir yuqorida amaldari chorshanba kuni xitaydiki yuqumlang'ichlarni ko'pi sababidan yindin yuqumlang'ichlarni sonini aniqlash qiyin bo'lishi mumkin degan bo'lib xitoydagi yuqumdan mudofiyani siyosati xalqning norozilik va biz bilamiz qаршhылыкка учурган o't uрiмhidiкi oп butun xitoyga taralgan bu qarshilik harakati xitoyni kayniga chekinishga bu chaklamina qamalni bo'shitishga majbur qildi ammo sharq turkiston davom qilyapti hozirgacha bu xitoyning jinoyati xitoy tuyuqsiz holda mudofaa tadbirini 180 yuz sakson gradus o'zgartila echyapti o'zgartdi va hozir har kuni ko'ryapmiz bu e, manzillarni af shirini o'lish xavfi analizda ko'rsatilisa xitoyda yuz bergan virus opatida bir million uch yuz mingdan ikki million yuz minggacha odam qazo qilishi mumkin degan shu opatda boshqa gruppalarnin tahlilida 2 million 100 ming odam o'lidi g'alliqa mo'ljarlangan Adem köydürlü atkan or, orulla. Eğer finiti şirketin mülçerleşse bu kıtımlık yukumda işki kıtımlık yukarı dulkun buluşu mümkün iken. Kiler yili yanıvar eğinin otturları da nüvetli yukumdan uçlarının sani köpeği vatkan rayonları 3 milyon 700 bin kişi yukumlanıp en yukarı pelleri çıkışı mümkündür. de analiz kılına Yani korkunuşluk bir rakam hem de başka ülkelerde yukumdan uçlarının sani 4 milyon 200 milyon çıkışı mümkün

E, bu cinayəcilə dünyada bu Xitayda taralğan bu virus arxalıq bütün dünyanı sarası migə səhvandı. İşin böhmüdə yuyğandı. Bugünkü gündəmdə e, kövrətimiz bu külləni aldığımız küllərdə əlbəttə Təxənbək e, təfsilatı aşkarlandı bu məsələlər amma xoş yeni bir xəbərimiz gəlsək İstanbulda Şəhidlər Keçisi fəaliyyəti ötküzüldü. Mövzuluq xəbərimiz. Qadirlik görməldik e, əlbəttə. xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi har yili e, bir qancha yil bo'ldi shu yani. chunki ta vatanimiz sharq mu turkistondashu eng oxirgi shu ikii jumuriyat qurgan vaqtdan boshlab hisoblasakmi e, nur Nurgun bu vatan uchun sharq e, turkiston uchun dinimiz uchun millati yani o'zini issiq jonlarini qoldirni taqdim qan shehidlarimiz hesapsız sahne bilip bulamaydı kan derece köpemdi. Şunun bilgilerimiz ne? halka tunulgan ya ki tunulmayı kalgan e, Bulanı halka devamlı asıl duruş Ve çünkü nurgun yeni şeyitler mi koşulup e, bu yıllar devam eder. Hele hem kündün günü yemiş en akırdaki ölümcüdü Paci Adım Nurgun kıyınlaşırımız aramızın ayrıldı. Hıtayına cinayet sebeplik. Ama şu sheitlar kechasi o'tkazish orqaliq tashkilotlar birlii xalqimizga bu ruhni vatan uchun kurash qilish vatanni qutqizish ruhini singdirish uchun xilma xil shaklda faoliyatlarni o'tkazib kelyottidi bu shunin jumlasigi bir faoliyatda faoliyatda shu boshda sharq turkiston qiroatdan keyin ibrahim qarimni qiroatidan keyin xalqaro sharf turkiston tashkilotlar birligininki raisi dal og'izxoni bu turdiki sheitlar kechasi falitni o'tkazishdigi maqsadnonima ekanligini tushundirib ashulaningki ruhiydin oginish o'zimizniki ruhni qaytadan bir yinglab o'zimizga bir ruhiy jiatdan kuch big'ishlash qatorliq masalalarda bu marif har

ötte ulan rohidin ögünüşümüz kerektikini kiyin. Şarkı Türkistan, Şarkı Türkistan Ölüm Ağla Birliki Reis Vekili Mahmut Cendan Bollam söz kılıp cihat inginin ki Müslümanlar da kançlık, bu cihat inginin yitildiği için kançlık mühim hikayelikini. Kur'an-ı Kerim'de Allah tilgı ağan rical kelimesini çüşendirdi. Şu ayet etliğe ilgilen, otturu kuyulgan bu rical kelimesi ne mu? Diyen de şekilde. ...tefsiratını inşallah torunumuzun... kurbasını buldu. Ve e, paletine, nurğun təşkilatlanımsı qatnaşdımısa Ahmad Yeseviy xəbərçisi İlyas Saka, Xalqara Şaqt Türkstan təşkilatları Türkstanlar Jamiyyətinin rəisi Burhan Kəvənçu, Uğur Akademiyasının doktor Şevket Nasır, Dünya Uğur Quruşu rəisi Abdülşükr Əbdülhamid, qatarlılara ayırmayaram söz qıldım və pışqadan müsibitlərdən Abdülşükr Hacım e, nəhayət gözəl şeir oxub, e, mərhum Abdirehman ötkünün iznəmli şeirini oxub sorunu nəhayəcəlləndirdi. Arqadan cemaət ərbabı Ar Abdülqadir Yapçan ə Əkim özbiədə e, söz qalıb. Ə e, ə şu şəhidlərimizdənki qəhrəmanlarımızın ruhidən ökünüş haqqında söz qaldı və cəmiyyətdəki bəzi qəlayımaqan fikirlərə raddiyə etməyə gəldi. Kim Şərq Türküstan yığıncasları e, kitib rəisi Ab Abdulla Salam təkləməkan. Dadisi mərhum Abdullah Həkimxan məhsumun haqqında. Özü birbaşa yaşığan, şahid olğan bu nəhayət təsirli e, vəqayətləri öttü ötdemdi. Nayit təsirlik şəkildə. Arqadan yeni nəsil Arqit İbrahim Sıdık söz qılıb onun kəyindən şu Şaf Türkistan Maarif və Həmkarlıq Cəmiyyəti baş katibi Abdul Abdurrahman əfəndim Maxsum uzun yıllık... səbətişi buluş sübutu ilə bir vasitə özü şahid olan təsirlik vəqəliklərini söyləb ötdü. Arqadan Куния-Сәлчек университеті тарих пәлдері докторанты Абдриким Дөлет әпәді. Үйғыр халқының және бір алими мәрхум. Абдул-әхәд мақсумағымдан нұрғын кішілер білмейдіған, әкейб бүтін бір өмір күрешке толған, бір минут мұл қалқын болған, мәлігі күш бүл үш хайаты болсын, түрмайаты болсын, Yani inson ongnahiqatim so'zlash jarayonida gap qilolmay qoldiaidavlat buni chuqur ko'rishlarni umid qilmayman alohida bo'libman qanchalik bu millat uchun qurbonlik e, bagan butun hayotini taqdim qilgan bu olimlarimizniki qilgan xizmati ashularnin mevisi hozirgacha bu jamiyatda bor bukha <coughs> Arxadan Ösmirlə ə, mə, söz qıldı. Mə Abd, Abd, Abdurəhman Cabal əpəndim. Yəni bir dağlıq ustad, mərhum Abdulhamid Dağlımın həyati və onun Şərq Türkistanda məşhur dini maarif göstərən təsiri haqqında toxnaldı. Axırda Şərq Türkistan Ulemala birliki ə, və Şivsiyadiki Təkməkan Uyğur cəmiyyətinin ki Uyğur mərkəzinin rəisi Ömər Məhsumlu bu yerdə chunki o'zimi shu abdulakimham mahsum ajimni shogirdlardan birsi qarab qoldi abdulakimham mahsum ajimniki slri o'ziga ko'rsatgan ta'siri haqda to'xtaldi oxirida limalar birliiniki a'zolardin olimlardin umar qori ajimniki shiitlar uchun atab qilgan duosi bizlarnin ham ashularnin ruhiymizdin ashularni ruhiydan o'ginib еңідім бір күш-қуатқа толып, Аллаһтың ашыларының ізді менің ашқа біздерді мүәссар қадішін тілеп қылған дуасы билан фаолиятты ахырлашқан болды. Шұна қылып қадірлі көрермендеріміз, бүгінгі хабиріміздің мұшада ахырлап толсақ, Аллаһ субханаһу ва таааланың барлық қилатын хизметтеріге, хизметтерімізге бағакат берісіні және ең ақырығы хабиріміз тілғайынған, бұл өтені үшін, бұл мillet үшін